Do'stim, birodar, kecha o'xshamagan ishingiz bugun o'xshaydi. Bugun o'xshamagan ishingiz ertaga albatta o'xshaydi. Axir siz millionlab spermatozoidlar ichida eng zukkosi, eng abjiri bo'lganingiz uchun, eng chaqqoni bo'lganingiz uchun bu hayotga keldingiz-ku. Nafas olib turganingizni o'zi baxt. Nafas olmasdan tuproq tagida yotganlar qancha? Kecha uxlab ertalab ko'zini ochmaganlar qancha? Shunday ekan, siz har kuni ko'zingizni ochib uyg'onib turishingizni o'zi bir omadingiz-ku. Aqlingiz borligiga ishonib yuragingiz har kuni urib turibdi. Yuragingizni ishonchini suiiste'mol qilmang. Aqlingizni yuragingiz borligida ishlating.